Профессор. Мультфильмлар HD Telegram канала тақдим етади. Энг сонги мультфильмлар фақат бизда. Ну, признайся, Кристофер. Разве ты не жалеешь, что не переехал в город, когда у тебя был шанс? Мой дом — это ферма. Я бы никогда не уехал. Работа с землей — вот мой труд, и это честный труд. В отличие от умственного труда, ты это хотел сказать? Уверен, книгам тоже всегда найдется место. Но ты этого не одобряешь. Тебе никогда не нравилось то, чем я занимаюсь. Город — это опасное место. Там полно воров и бездельников. Я не понимаю, как ты можешь гордиться этой работой среди пыльных книг и одинаковых зданий. Эй, вы двое. Опять все как в старые времена. По крайней мере, если бы ты приехал ко мне в гости, я бы не стал угощать тебя кашей на ужин. Что, не урожай? Я в состоянии содержать свою семью. Можешь не беспокоиться, братец. Ну же, Кристофер. Эта каша не нам на ужин, Олаф. Это для хранителя фермы. Его награда за то, что он охраняет ферму. Понимаешь? Сказочки сумасшедших старух. Фольклор. Невежественный бред. Может и так, но мы оставляем кашу снаружи каждую ночь, а каждое утро ее уже нет. Кто-то же ее съедает. Ага, ну вы двое даете. Только послушайте себя, хранители фермы. Что дальше? Эльфы, тролли, лешие? Тише, тише, Вебекка. Ты знаешь не хуже меня, что такие разговоры могут разозлить этих существ, а там беды не оберешься. Ну что я тебе говорил, толстяк? Каждую ночь, как я и предполагал. О, Ловкач, ты самый лучший кашеискатель. Чувствуешь этот запах? Такая густая, теплая, прекрасная каша, которая только и ждет, пока мы ее слопаем. Ну, Ловкач, разве эта каша не для хранителя фермы? То есть, а вдруг Нол рассердится на нас, если мы ее возьмем? Нет, друзья ведь на то и нужны. Я позову вас, если увижу какую-нибудь нечисть лесную. Уселся там и глаз с нее не спускает. Никогда не видел, чтобы фермеры так делали. Малявка! Ловкач, но если мы друзья Нола, то... Закрой свою мухоловку! Малявка побежал за кашей, а этот фермер сидит прямо рядом с ней. Если этот человек увидит малявку, но не поверит в него, малявка исчезнет, лопнет, его больше не будет. Хранители фермы, тролли. Это
Ты чуть не попался, малявка. Ты же мог исчезнуть. И мы так ничего и не получили. Ни каши, ни масла, ничего. Ферма урокчисимиш. Har xil uydirmalaring bir pul. Sizlarda oddiy kalamush paydo bo'lgan. Men uni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Ферма qo'riqchisimish. Sen fermada yashayverib aqldan ozibsan. Sen ularni bemani gaplaring bilan qo'rqitib yuborgan bo'lsang kerak. Meni esa ishonchim komil. Ular shu yerda. Agar sen ularga ishonmasang, hech qachon ularni ko'rmaysan. Urinishing befoyda. Qani ketdik, bo'tqani? Biz ham yegimiz kelyapti, kichkintoy. Bu xavfli emasmi? Bunchalik qo'rqoq bo'lish yaramaydi. Olif, sen aqllisan akajon. Qani ke o'zing ko'r. Juda ham badboy o'g'irvachcha troy. Qo'y vor, aqli yo'q nodon. Xo'sh, qani aytgan o'sha troling? Bu kichik maxluq qo'limni tishlab oldi. Ha, albatta, albatta. Uyga kir, gapirib berasan ertagini. Men trolni bir ko'rishda bilaman. Men bosh ko'z o'rvachalarni mehmon qilish niyatim yo'q. U seni deyarli o'sha olganida qo'noq qo'rqib ketmadingmi? Bemani gapni qo'y. Hech qanday sassiq fermer meni qo'rqita olmaydi. Men shunchaki biroz charchadim, shunaqa. Qo'noq, endi mazali bo'tqa nima bo'ladi, ha? Haligi men bu haqda o'ylab ko'rishim kerak. Xo'sh, do'stlarim, nimani rejalashtiryapmiz? Bizni Telegramda multfilmlar HD manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. Ya, bu sizmisiz? Biz shunchaki bu bo'tqani qo'riqlayotgan edik. Lekin ana u fermachi uni uyiga olib kirib ketdi. Ha, siz shunaqa yoqimli ediki. Bu meni bo'tqam. Bu bo'tqani fermer men uchun qo'ydi. Meni ishim uchun. Bilib qo'yinglar. Lekin biz o'ylagandikki, biz do'stmiz axir. Do'stlar esa bir-biriga kerak. Va bir-birimlar ulashish kerak. Bunaqa gaplarni ko'p eshitganman, lekin meni do'stlarim yo'q. Do'stlik nima ekanini tushunmayman ham. Lekin biz siz bilan do'stmiz-ku, to'g'rimi? Ha, qorni och do'stlaringizmiz. Olif mehmonga kelganida men uyiga yaqin ham bormayman. U shaharga borib hamma narsani unutgan. Lekin u kichkintoyni ko'rdi va kichkintoy g'oyib bo'lmadi-ku. Balki biroz bo'lsa ham ishonar. Buni tekshirish niyatim yo'q. Nima, siz bu ko'zoynakli odamchadan qo'rqib ketdingizmi? Yo'q. Men hech kimni meni bo'tqamni olishga haqqi yo'q. Men do'stim uchun bo'tqasini olib beraman. Nima, u har doim shunaqa? Ketik, bo'la qol. Axir bu meni bo'tqam. Meni fermerim. Men u uchun ishlayman. Nega endi u buyruq beryapti?
Нема, туну билан тортишиб чиқмоқчимисизлар? Етар энди. Демак, қаерда тўхтаган эдим? Ха. Сигурд ва Огра. Ha, mana shunday bema'ni hikoyalar bilan bolalarni ahmoq qilasiz. Shaharda biz operaga boramiz. Baletga tushamiz. Hapsanimi? Jim. Axir senga bu hikoyalar yoqardi-ku, Olaf. Senga nima bo'ldi o'zi? Ha, mayli. Faqat sekinroq so'zla, men yozib olaman. Chunki men gapirsam talabalar ishonmaydi. O'qib berishim kerak ularga. Nimani ko'ryapsan? Meni bo'tqam bu yerda yo'q. Odamlar gap sotib o'tirishibdi. Seni bo'tqang? Ular hikoyalar eshitishni sevishadi. Men ba'zida bekorchi bo'lsam, ularni eshitaman. Anu ayol qiziq va qo'rqinchli hikoyalar gapirib beradi. Keling, biz ham unga qarash yuboramiz. Yanada qo'rqinchliroq hikoya qilamiz. Qo'rqinchliroqmi? Demak, siz bu yerni boshingizga ko'tarasiz. Lekin men ba'zi trollar haqida eshitgan edim. O'g'ri va ochko'zlar haqida. Hammasi joyida bo'ladi. Biroz qarsak chalib qo'rqitamiz, vassalom. Axir bu me'yorida-ku. Shoshmanglar. Bizga trollar. Baqa-baqa qon yog'ardi. Sigurd adashganini bilgandi. Shamol daraxtlarni qimirlatgan bir paytda birdan. Bu nima edi? Bu bor yo'g'i shamol, Rebeka. Yoki bu qandaydir maxluqmikin? Hikoyangni davom et. Qani bo'la qol. Sigurd yo'lida davom etdi. U daraxtdagi belgilarni qidirardi. Lekin qor ta'sirida u hech narsani ko'ra olmas edi. Voy, bu trollar! Shunday bo'lishini bilardim. Olaf, endi seni deb ular bizni hayotimizni buzib tashlashadi. Rebeka, hopmayli, bolaligimizda bularga ishonardik, lekin hech qanday trollar va maxluqlar mavjud emas. Ular mavjud emas. Yo'q, ular mavjud emas. Ana endi ular rasman qo'rqishdi. Bu odamlar menga ko'p yaxshiliklar qilishgan. Ularni qo'rqitgim kelmayapti. Lekin bo'tqa yegin kelyapti, shundaymi? Buni ustiga ana u shaharli ketishini xohlayapsan? Ha. Balki shundaydir. Lekin biz Men o'qimishli odamman. Hamma narsaga ilmiy javob bo'lishi kerak. Bekordan bekorga qo'rqib o'tiribsizlar. Uyingizda kalamushlar paydo bo'lgan. Shu xolos. Olaf, ularni jahlini chiqarma. Sen vaziyatni og'irlashtiryapsan. Tashqariga chiqma, Olaf. Sen baribir maxluqlarni unutgansan. Lekin biz ularga hali ham ishonamiz. Men universitet professoriman. Allaqanday shamol va kalamushlar deb qo'rqib o'tirish niyatim yo'q. Jinnerson, mana endi buni ortiqcha. Olif fermani yakson qiladi shekilli. U bizni tutib oladi, quvnoq. Keyin ahvolimiz tang bo'ladi. Domba, qo'rqoqlikni bas qil. Shaxsan men kichik bir mo'jiza kutyapman. Kim bor bu yerda? Chiqinglar, muttahamlar. Men sizlarga ishonmayman. Hech qanday bo'tqa olmaysiz. Qo'noq. Oy. Ha, men uni laqillatdim. Bularga nuqta qo'yish vaqti keldi menimcha.
Ogohlantirib qo'yapman. Hozir men unga ko'rsatib qo'yaman. Ha, ko'rasan. Qo'noq, endi ovqatam yegim kelmay qoldi, balki ketarmiz, ha? Axir biz endigina boshladik-ku, Dombo. Undan tashqari do'stimizni bunday og'ir paytda tashlab ketolmaymiz. Qaranglar, menda nima bor. Yo, menga yordami keragi yo'q. Uyingizga keta qolinglar. U haq, barchaga rahmat. Bolaligimda kalamushlar bunchalik surbet emas edi. Nima balo? Do'l yog'yaptimi? Eh, xudoyim ey. Yetar, bo'ldi. Rahmat, uyingizga bora qoling. Yo'q, sizni tashlab keta olmaymiz. Axir tomosha endi boshlandi-ku, to'g'rimi? Ha, biz sizga yordamlashishni lozim topdik. Buni bilardim. Dol, haliga katta. Menimcha bizga nimadir isbotlamoqchi eding, akajon. Siz aybdorsiz. Doim meni jinni qilmoqchi bo'lasiz. Siz uyushtirgansiz. Ha, shunday, tan olaman. Bu kartoshkalarni kun bo'yi kavlab oldim. Tan olaman, ajoyib kartoshka. Ushla, biz oddiy fermerlarni eslab yurishing uchun senga esdalik. Hali shunaqami aqli yo'q qishloqqa. Sen kartoshka yetishtirasan, men esa hurmatga ega bo'lgan institut professoriman. Ustimdan kulishga qanday haddim chiqdi? Olif, seni ustingdan kulgani yo'q. Bu ishni hammasini o'zingiz uyushtirgansizlar. Sizlarni judayam yaxshi bilaman. Men uyda o'tirib qo'g'irchog'imni yasadim. Buni sezgandirsiz, buyuk professor Olifson. Ha, tarbiyangizga ham gap yo'q. Ayniqsa menga kartoshka irg'itishni bopladingiz. Tan ol, sen o'rmon aqlini jahlini chiqarding. Bo'lmagan gap. Kelinglar, ularga qarshi bir reja ishlatamiz. O'shanda kim haqligini ko'ramiz. Yana bir bor qaytaraman, biz ketishni xohlamayapmiz. Do'stim, sen qo'lingdan kelgan yordamingni qilding. Har doimgidek yetar, bas, bo'ldi. Sen haqsan, Olif. Biz otxonani qarashimiz kerak. U to'g'ri aytibdi. Keling, birgalikda otxonani qaraymiz. Yaxshiyamki uyda bo'tqa qoldi. Uni kelib yeymiz. Bo'tqa haqida o'ylama. Hozir biz trollarni topishimiz lozim. Qani bo'la qolinglar. Bu menga yoqmayapti. Judayam zo'r bo'ldi. Bo'tqaga axira erishamiz. Ha, saryog'ni hidi kelyapti. Men sezyapman. Shoshmanglar. Axir uyga ketmoqchi edinglar-ku. Ketamiz. Avval bo'tqani yeb olaylik. Bizni Telegramda multfilmlar HD manzili orqali topishingiz mumkin. Unutmang, biz doim oldindamiz. Bu yerda bir gap bor. Mana shunaqa la'nat mahluqlar. Qo'lga tushdinglarmi axir? Qani chiqinglar, baribir qocholmaysizlar. Qo'noq, biz g'oyib bo'lamiz, boshqa choramiz yo'q. Kalla ishlashdan to'xtamasa, hech qayerga yo'qolmaymiz. Chiqib bo'ling, bo'lmasa u bizni topib oladi. Ehtiyot bo'ling, janob professor Olifson. Bu bor yo'g'i kalamushlar. Ehtiyot bo'l, chinnilarimni sindirib qo'yma. Hali birorta ham trollni ko'rganim yo'q, janob fermer, balki hozir ushlarman. Sen hali kimni kalamushlayapsan? Ehtiyot bo'l, bu men, buyuk quvnoq va bahaybat o'rmon qirolman. Shu yerdamisan, bolakay? Bu yerga chiq. Senga tilla tanga berib, onangni oldiga olib boraman. Seni deb og'ir ahvolga tushib qolyapmiz. Kimdir bu bilag'on aqlini qiritib qo'yish kerak axir.
خفلی دای باد که دوچار بولسن کم ده کم مینه خلقم گی یا مالی کلسه سینگه جزا بیرش وقت کلده قانه شخرلیک آلفته بو یرگه کلچه قانه چکه قال وای بو ترولر اونه تازرلی بیرشده اینده اون خطا بونو چومیدیم ایخ نمادر بو میکد یبین اثباتلش چون اکنگنه واس کچیب یوباره سنه یو البته یو بونو استوگه وضعیت اونچلیک قرقنچلی ایماز Hozir seni oyoqlaring va qo'llaring o'z sehrim bilan daraxt parchasiga aylanadi. Yorug'a chiqma. Qorong'ida turaversan. Hamma yog'ing dog' bo'ladi hozir. Yo'q, rostdan ha? Trollarning nima borligini bilardim, lekin qo'g'irchoqdek iplarni endi ko'rishim. Voy, trollar unga hujum qilishyapti. Yordam ber. Oç olmayapman. U eshikni qulflab olibdi. Qo'noq. U g'oyib bo'lgan. Qanday musibat. Axir bu musibat-ku. Kichkin tosh. Duoy badim ta'sir qildimi? Ye, trollar dumli, quloqli. Rostdan ham Rebekani hikoyasidek ishonish qiyin. Olif, Olif, bir narsa desang-chi? Yaralandingizmi? Ha-ha, men ularni birini ushlab oldim. Men trollni ushladim. Men tanilib ketaman. Haqiqiy troll, men buni uddaladim. Olif, trollarni laqillatish yaxshilik bilan tugamaydi. Otimni tayyorlashim mumkin ukaginam. Hoziroq yo'lga tushaman. Trollar, trollar. Doim muammo bular dastadan. Voy, qo'noq. Bu yaxshi fikr emas, Olif. Yaxshisi o'rmon ahlini o'z holiga qo'y. Siz Kristofer bilan tushunmaysizlar. Hech qachon tushunmaysiz. To'g'riroq sen hech narsani tushunmaysan, Olif. Qopni ber, Kristofer. Qopni. Qoyil, men taniqli bo'laman. Menga omad tilagin, ukajon. Omad tilagin, Rebekka. Omadingni bersin, Olif. Axir nimanidir tushunganingdan xursandman. Men ham juda xursandman. Qo'noq, sen ularga trollar bilan hadillashish qanaqa bo'lishini ko'rsatib qo'yding. Domba, qo'limdan kelganini qildim xolos. Ana shunaqa. Shoshma, kichkintoy. Siz trollar mehmondorchilikni yaxshi tushunmaydigan ko'rinasiz. Bu meni fermam va meni botqam. Buni halol mehnatingiz uchun berishgan. Biz buni qadriga yetamiz. Axir do'stmiz-ku, to'g'rimi? Дубляж произведен обществом с ограниченной ответственностью Sigmalis Company по заказу студии «Звук».